mobil salom. 3-oktyabrdan 3-noyabrgacha siz agar xohlasangiz Green Card uchun anketa to'ldirishingiz mumkin. Green Card bu Amerikada doimiy yashash va ishlash imkonini beruvchi hujjat. Hozir to'ldirilayotgan anketa lotereya uchun topshiriladi, ya'ni lotereya o'yini orqali agar omadingiz kelsa, bu hujjatni yutishingiz mumkin. Har yili Amerikada kamida 500 000 muhojir pasport oladi, fuqarolikka kiradi. Ularning aksariyati Green Card orqali Amerikaga kelgan va mana shu hujjat bilan bu yerda 5 yil yashagach pasport uchun hujjat topshirgan. Ayni damda Amerikada 20 milliondan oshiq muhojir mana shunday yo'l bilan fuqarolikka kirgan fuqaro hisoblanadi. Bu jarayon juda og'ir. Bizga Amerika ovoziga deyarli har kuni o'nlab vatandoshlar Green Card haqida yoki Amerikada yashamoqchiman, ishlamoqchiman, o'qimoqchiman degan maqsadlar bilan maktublar yuborishadi. Biz ularga iloji boricha javob berishga harakat qilamiz. Lekin ularga aytadigan achchiq haqiqatimiz shuki, bu oson ish emas. Amerikaga kelish uchun avvalambor sizga kuchli bir asos kerak. Ya'ni bu asosga konsul ishonishi, uni qabul qilishi va sizga viza berishi kerak. Agar o'qishga kelgan bo'lsangiz, student vizasi bilan Amerikada ishlay olmasligingiz mumkin. Ishlasangiz ham Green Card'iga topshira olmasligingiz mumkin. Lekin agar ishga kelsangiz, sizni yollagan kompaniya yoki tashkilot agar davlatga sizga homiy sifatida Green Card uchun murojaat qilmasa, bu yerda doimiy yashash yoki ishlash imkoniyatiga ega bo'la olmaysiz. Mana shu omillarni hisobga olgan holda ish tutishni biz maslahat berib kelamiz. Lekin mana shu kunlarda Green Card lotereya o'yini boshlanayotgan bir paytda muxlislarimizdan tushgan savollarga biz ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz, xususan Facebook'dagi sahifamiz orqali javob berishga harakat qilamiz. Anketani qanday to'ldirish va aynan qayerda to'ldirish borasida ham sahifamizda ma'lumotlar topasiz. Asosiy maslahatimiz Davlat departamentining bu borada ochgan, har yili ochadigan maxsus saytiga kirish. Green Card o'yinida qatnashish uchun pul to'lash shart emas. Biror bir xususiy firmalar orqali agar to'ldirmoqchi bo'lsangiz, ularga haq to'lashingiz kerak, lekin agar bevosita Davlat departamentining saytidan saytiga kirib forma to'ldirmoqchi bo'lsangiz, u holda butun jarayon bepul. Siz bilan aloqadamiz, mana shunday gaplashib turamiz. Hozircha shu, omon bo'ling. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbasi.